Yo, what's up? Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Kamina Yukantarim Zaynab. Bugun biz mana shunaqa furnitura modlarini qo'shishni o'rganamiz. Sizga ham shunaqa furnitura mod kerakmi? Unda kanalga obuna bo'ling va videoni oxirigacha ko'ring. Play Marketga kiramiz. Play Market qani edi? Play Market qanimi? Men Play Market'im yo'qmi? Google Play'im yo'qmi? Meni nima? Mana topib oldim. Kiramiz. Yozamiz. Mod Maps Skins for Minecraft deb yozamiz. Xuddi mana shunaqa qilib yozamiz va poisk beramiz. Ina birinchida chiqib keladi. Mana shuni yuklab olamiz. Men yuklab olganman, shuning uchun to'g'ri kirib ketaveraman. Mana kirib ham oldi. Bu yerda istagan mod bor. Golem mod deysizmi? Golem har avatar mod, Lucky Block. Hattoki bu yerda artefakt ishlatadigan modlar ham bor. Bu yerda mebel dekoratsiya degan o'ringa kiramiz. Versiyaga ham e'tibor beramiz. Minecraftning versiyasi past, buniki esa kuchli bo'lsa, mana bu versiya mod qo'shilmaydi, mod kelmaydi hattoki. Mana shuni men yuklab olaman. Загрузка. Mana yuklandi. Minecraftga kiramiz. Уже keldi mana mod. Bu yerdan sozlanmalar bo'limiga kiramiz. Bu yerdan boshqa modlarni ayirib turaman, chunki men faqat buni qo'shishim kerak. Mana ikkitasi keldi-ku. Yerdan shu ikkisini o'rnatib olaman. Play. Bu yerdan boyagi modlarni qo'shib olamiz. Bu yerdan qo'shish kerak. Bu yerdan hammasini yoqib qo'yaveraman. Mendan nima ketdi? Men boshqa xonaga o'tdim hozirgina. Boyagi xonada juda qattiq aks-sado va derazaga yaqin o'tirganim uchun qushni ovozi kelyaptimi, shunaqa bo'lyapti. Men boshqa xonaga keldim. Bu xonada aks-sado bo'lyapti. Bu ovozim boyagidan yaxshi shekilli. Mana furnitura modlarimiz. Mana. Bu yerda televizor deysizmi? Unitaz deysizmi? O'yinchoq deysizmi? Hammasi bor. Derazani qarang. Qotib qoldi. Mana mana qo'yamiz. Nudda küçük. Oynani qarang. Shaxmat o'ynaysiz kelsa, shaxmat o'ynashingiz mumkin. Stul o'tirasiz. Bu yerda yana bitta nima bo'ldi? Mana bu yerda buni kechirasizlar, o'zbekcha aytilishini bilmadim. Sizlar bilsanglar kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Mana o'yinchoq qizlarning o'yinchog'i. Bu yerda esa unitas. Da.
Bu yerda eski avvalgi televizorlar, retro televizorlar bor. Ну, да. Video foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosing.